Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Navbatdagi reysimiz bo'lib o'tyapti. Har doimgidek Qo'yliq vodiy tagidan ko'rishingiz mumkin. Toshkent Moskva kassasi. Avtobuslarimiz komfort, davlat tomonidan qo'yilgan reysiy avtobuslar. Mana O'zbekiston nomerida Moskva metro Katernikigacha pryamoy boriladi. Avtobusimizning ichki sharoitlarini ko'rsatib o'taman. Ko'rishingiz mumkin. Har bir sidenada zaryadliklar bor, issiq suv, sovuq suv kullerlarimiz bor. Mana passajirlarimiz o'tirishib o'z joylarini olishyapti. Monitorlari ham bor. 24 soat video nazorati ostida bo'lasizlar. Asosiysi avtobuslar O'zbekiston nomerida qonuniy litsenziyali avtobuslar. Bemalol telefon qilib kelib ketishingiz mumkin. Adres Qo'yliq vodiy tagi. Reyslarimiz haftada 4 kun bo'lib o'tyapti. Dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari. Mana bagajlar joylanmoqda. Bemalol telefon qilib kelib ketishingiz mumkin. Ertaga kunga chiqadigan avtobusimiz mana hop avtotransport tayyor. Telefon nomerlarini aytib o'taman. 94 300 7401, 98 300 7401, 90 27401. Rossiyskiy nomerlarimiz +7 981 300 7401, +7 982 300 7401. Telefonlarimizda WhatsApp, Telegramlar bor. Bemalol telefon qilib kelib ketishingiz mumkin. Mana yangi kelgan passajirlarimiz joylanmoqda. Kelib ketsanglar bo'laveradi. O'zingizlar qiziqtirgan savollarga telefon qilib javob olishingiz mumkin. Kelishaversin, kassa shu yerda. Pryamoy mana Toshkent, Moskva. Shu ofisimizdan biletlar olib bemalol kelib ketishingiz mumkin. Safaringlar bexatar bo'lsin.